Qiyomat yaqin, birodarlar. Qiyomat uzoqday tuyulardi, birodarlar. Lekin mana shu oxirgi oyda qiyomat yaqinday ko'rinib qoldi mening nazarimga. Balkim sizlarga ham xuddi shundaydir. Xuddi nazarimda Imom Mahdiyning qo'shinida bo'ladigandekman. Nazarimda Hazrat Iso alayhissalomni ko'radigandekman. Men ilgari qiyomat hali uzoq bo'lsa kerak, qaysidir bir avlodimiz ko'rsa kerak deb yurardim. Hozir ishonasizmi? Qiyomatni hatto men ko'rsam kerak deb o'ylayapman. Kechalari uyqumni qochirib yuboryapti, kayfiyatimni uchiryapti. Har kuni bu fikr meni tark etmayapti. Ha, birodarlar, qiyomat o'ta yaqinday. Shunday bo'lib qoldi.